Assalomu alaykum do'stlar. Sof savdo internet markazida bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyuol mahsulotimiz bo'ladi. Bu Indoneziya davlati ishlab chiqargan mahsulot va zararsiz bir oyda 10 kg'cha vis olishingizga yordam beradi. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'lanib xarid qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz muxlis. Ukrainada allaqachon 10 mingdan ortiq tinch aholi halok bo'lgan. Ukrainada 2 yildan beri davom etayotgan Rossiya qurolli bosqin oqibatida 10 mingdan ortiq tinch aholi halok bo'ldi va 20 mingga yaqin kishi yaralandi. Bu haqida kecha Jenevada taqdim etilgan BMT inson huquqlari bo'yicha kengash hisobotida ma'lum qilindi. Hujjatda qayd etilishicha, Ukrainada tinch aholi qurbonlarining haqiqiy soni ancha ko'p bo'lishi mumkin va urush oqibatlari yana ko'p avlodlar uchun ham seziladi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining Ukrainadagi inson huquqlari kuzatuvchilari missiyasi tomonidan hujjatlashtirilgan ma'lumotlarga ko'ra, urush oqibatida kamida 10582 tinch aholi halok bo'lgan va 19875 kishi yaralangan. Halok bo'lganlar orasida 587 nafar bolalar bor. Ushbu tinch aholining deyarli 4300 nafari yoki 40% 2022 yil mart oyida Rossiya bosqinidan keyingi dastlabki haftalarda vafot etgan. Tinch aholi orasida qurbonlarning aksariyati uzoq masofali portlovchi qurollardan vafot etgan. Ayniqsa Ukrainaning sharqiy viloyatlarida juda ko'p tinch aholi halok bo'ldi. Bu yerda 59 ta tibbiyot va 236 ta ta'lim muassasasi vayron bo'ldi, yana yuzlab muassasalar zarar ko'rgan.